DBBetdan ro'yxatdan o'tish, hisob to'ldirish, pul chiqarish barchasi bitta videoda ko'rsatib o'taman. Bu yerdan ro'yxatdan o'tishga kiramiz. Bu yerda 4 xil usul bor. Eng oson usullari bir bosishda va telefon orqali ro'yxatdan o'tish maslahat beraman. Ikkalasidan birini tanlaysizlar. Men bir bosishda o'taman. Birinchisi mamlakat. Qaysi davlatda bo'lsangiz, o'sha davlatni tanlaysizlar. Keyin valyuta, xohlagan valyutangizni o'ynasangiz bo'ladi. Mana bu yerdan qidirib topishingiz ham mumkin. Mana yozsangiz o'zi chiqadi. Rub deb yozsangiz Rossiya rubli kelib chiqadi. Masalan, USD desangiz dollar. USZ so'm. UZS. Mana. Xo'sh, valyutani kiritganimizdan keyin bu joyga promokod kiritamiz. VIB 555. Shu promokodni kiritib ro'yxatdan o'tsangiz sizga 100% bonus beradi. Keyin bu yerda bonusni sport uchun, kazino games o'yinlari uchun olsak bo'ladi. Ikkalasidan birini tanlaymiz. Mana bu pastdagi uchalasini bitishga qilamiz va ro'yxatdan o'tishga bosamiz. Bu yerda kapchadan o'tishimiz kerak. Mana bu doirancha olib qo'yib yuborsak, siraza ro'yxatdan o'tamiz. Ro'yxatdan o'tdingiz, sizga login bilan parol beryapti. Buni yo biron joyga yozib qo'ying yoki screenshot qilib qo'ying galeriyaga. Pastdagi keyingisi tugmasini bosamiz. Mana akkauntimizga olib o'tadi siraza. Bu yerdan pastda menu degan joy bor, o'shanga bosamiz. Xo'sh, mana bu yerdan shaxsiy ma'lumotlar degan joyga bossak, bu yerda email ulash o'zingiz xohishingiz, ulasangiz ham bo'ladi, ulamasangiz ham. Endi telefon raqami ulab qo'yishni maslahat beraman. Mabodo akkauntingiz masalan chiqib ketsa yoki yo'qotib qo'ysangiz, esingizdan chiqib ketsa, telefoning nomeri ulangani uchun akkauntingiz oson tiklab olishingiz mumkin. Yanada akkauntingiz ishonchli bo'ladi, himoyada. Telefon raqamini kiritasizlar bu joyga. Faollashtirishga bossak, kod keladi. O'sha kodni tasdiqlasak, telefon nomerimiz ulanadi bu joyga. Keyin eng kerakli joyi mana bu yerda ma'lumotlarni to'ldiring degan joyi bo'lim bor. Bunga kiramiz. Bu yerda pasport ma'lumotlarimizni kiritib chiqishimiz kerak. Birinchisiga familiya. Ism. Bu yerda otasini ismi deyapti. Bu yerda tug'ilgan sanani so'rayapti. Buni ham topib kiritamiz. Tug'ilgan joy deyapti. Buni ham kiritamiz. Keyin xo'sh, viloyatingizni kiriting deyapti. Shaharni kiriting. Yashash manziliga kiriting deyapti. Hujjat turi deyapti. Bu yerdan ID hujjat deysizlar. Va bu yerga pasport seriya so'rayapti. Bu yerga onsi va pastdagi raqamni yozasizlar. Keyin pasport qachon berilgan sanasini so'rayapti. Uni ham pasport tuzida bor. O'shani ham topib kiritamiz va kim tomonidan berilgan deyapti. Buni oxiriga IIB deysizlardan saqlash tugmasini bosamiz. OK da bosamiz. Bo'ldi. Ma'lumotlarimiz kiritildi. Endi mana strelka turibdi, o'shanga bosamiz. Mana burchakda mana so'roq bo'lib turibdi, nastroyka, o'shanga bosamiz. Va bu yerda hisob to'ldirish, pul chiqarish bo'limlari mavjud. Bu yerdan hozir hisob to'ldirib, pul ham chiqarib ko'rsataman. Hisob to'ldirishga o'tamiz. Bu yerdan xuma bo'limi yoki masalan Uzkart xohlagan bo'lim orqali to'ldirishingiz mumkin. Bu yerga summani kiritamiz. Mana minimal 5000 dan 600 million so'mgacha kiritsak bo'lar ekan.
Masalan, deylik 100 ming so'm kiritamiz. Tasdiqlashni bosamiz. Ozgina kutamiz. Bu yerga karta raqam, muddati, masalan, muddatidan 07 28 bo'lishi mumkin. Keyin bu yerga masalan familiya, mana shunday kiritasizlar familiyani. Bu yerga karta raqamni kiritamiz. 16 ta karta raqamni kiritib, play deb bosaman hozir men. Mana play degan yozuvni bosdim. Endi kutamiz. Hozir kartaga olingan nomerga kod keladi. O'sha kodni tasdiqlasam, hisobimizga pul tushadi sirasi. Mana ozgina kutamiz. Mana hisobingiz yakunlandi debdi. Mana pastda galichka chiqdi endi. Bu yerda nazarda bossak, mana hisobimizga sirasi pulimiz tushdi. Endi bu pulimizni 2x qilib, masalan futbolgami yoki kazinogami, so'qlargami tikib 2x qilib bemalol chiqarib olishimiz mumkin. Yo 2x yo undan yuqori. Hozir men balansni 200 ming so'm qilib pul chiqarib ko'rsataman. Mana do'stlar, balansni 2x qildim. Endi mablag' chiqarishga o'tamiz. Bu yerdan xuma bo'limini tanlaymiz. Bu yerga summani kiritamiz. 200 ming so'm. Karta raqam, familiya, ism va muddatini kiritib tasdiqlashni bosaman. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek talabnoma muvaffaqiyatli yaratildi. OK deb bosamiz. Mana ko'rib chiqilmoqda deyapti. Mana bu yerda o'zi uzog'i 10 minutda balansimizga tushadi, karta raqamimizga pulimiz. Mana ma'qullandi deyapti. Endi kutishimiz kerak. Mana balansimizda ham pul kamaydi mana. Ko'rib turganlaringizdek. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Kimda savollar bo'lsa, yozishlaringiz mumkin, javob beramiz qo'ldan kelgan.